Diyor, bugun zo'r трендовый o'yin o'ynaymizmi? Hozir Instagramda rosa популярный bo'lyapti. Bog'liqligimizni tekshirishmi? Давай. Ko'rdingmi? Bog'liqmiz biz. Sevimli hafta kunimiz. Bir, ikki, uch. Суббота. Juma. Shanba sizda ya'ni. Да, shanba. Bir o'ylovdim, lekin jumani. Juma Hammada muborak. juma-da, просто shuning uchun. Суббота. Ha. Sevimli son. Bir, ikki, uch. Sakkiz. Yetti. Бесконечность. Sevimli faslimiz. Bir, ikki, uch. Bahor. Bahor. Manda mana bitta ting. Sevimli milliy taomimiz. Bir, ikki, uch. Osh. Lag'mon. Man osh yaxshi ko'raman. Oyim oshni yaxshi ko'raman. Sevimli. Sevimli rang. Bir, ikki, uch. Фиолетовый. Sevimli shahar. Bir, ikki, uch. Турция. Греция. Хотя bormaganman, но это у меня в планах. Ну и какая разница, главное, тебе нравится. Qilaman. Sevimli hayvonlar. Животное. Bir, ikki, uch. Mushuk. Ot. Sevimli sport turi. Bir, ikki, uch. Boks. Tennis. Nima to'g'ri kelmayapmiz? Jeb, jeb. Ушел Джек, ушел Джек. Anu Jack qiling. Emas, Jack. Yumka, a, mashatilla qiling. Shunaqa gaplar. Yumka, ah, mashatilla, shunaqa gaplar. Quyosh jis jis, pul dirs dirs deng. Quyosh kular, jis jis. Ikkalamiz qiz qiz. Ikkita asal, qiz qiz. Sevimli filmdagi janrlarimiz. Bir, ikki, uch. Боевик. Триллер. Я люблю триллер. Я люблю боевики. Kosmetikadagi sevimli brendimiz. Bir, ikki, uch. Dior. Hourglass. Sevimli mashina markasi. Bir, ikki, uch. Mercedes. Yaxshi. Ikkita bizga to'g'ri keldi. Mayli, 12 tadan ikkita. Yaxshi. Nol emas.